close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste. Assalamu alaikum, hamiga. Bugün Lada Largus Cross avtomobili bilan tanishamiz. Ya'ni to'liq obzor beradi. Qani unda boshladik. Bu mashina ko'rib turganlaringizdek oilaviy avtomobil, oilaviy minadigan. Oldi qismi setkasi va o'rtada nomer qo'yiladi va pastda ham setka qilingan. Va mana bu pastki qismida seri rang ishlatilgan. Bu pastda tumankasi bor. Tepada far. Bilijni ham daniya mana shunday yonadi. Poворотчик. Вот. Nimasi bor? Kapot. Kapot ham salgina, ozgina shunaqa berilgan, tekis kapot emas. Fason berilgan. Yon boshini ko'ramiz. Yonboshlari mana plastmas qilingan, mana shu trilon ustulari bilan ketgan, shunaqasiga mashinada aylanib o'tgan, aylanib chiqqan shunday. Keyin yonboshlari. Yonboshida plastmas qo'yilgan. Bu ham bir fason beradi. Mana uni o'xshatyapti. Ingichkaroq bo'lsa, Nexia 2 da bo'ladi. Shunaqa qilingan. Bakoy oynasi. Xo'p. Keyin eshikni ochadigan ruchkasi bunaqa ekan. Yonbosh bu 7 o'rindiqlik desak bo'ladi bu mashinani. 2 kishi, 3 kishi va yana 2 kishi o'tiradi. Oilaviy minadigan mashina, ko'pchilik minsa bo'ladigan. Baloni. Diska balon. 16lik. Diska balon qo'yilgan, 17 ham bemalol ketadi. Undan kattasi ham ketsa kerak, joy anchagina. Xo'p, tepasida. Tepasida ham bemalol yuklarni qo'yish mumkin. Antenna ham tepada joylashgan. Mana bular mustahkam. Jaki vid uchun qilinmagan. Masalan, odam tashishga ham bu yaxshi ish beradi bu mashina uzoqdan. Masalan, Rossiyaga qatnaydiganlar mana shu ancha qulay. Rasxodi ham kam ekan, 8 litr, 1.6 motor. Taksilar uchun juda zo'r bu. Orqa stopi. Bu tormoz bosgan payt yonadi bu ham. Sveti. Qizil o'ynatkichi bor. Pastki tarafini ko'ramiz orqani. Mana bu oldida ham bor edi, mana shu orqada ham chiqib kelgan. Ancha vid bergan mashinaga. Keyin mana undangida shatakka oladigan naqasi mashinani tortkisi bo'ladi. Yaxshi narsa dastchiklar bor orqada ham bu mashinada ham. Keyin mana bu tarafda shunday qora plastmas qilingan ajralib turibdi. Keyin orqa bagajni birdan ochib ko'ramiz. Ikki tabaqali bo'lar ekan. Quyoshga uncha ko'rinmayapti hech narsa. Bu taraf ham ochiladi, lekin joy kichkina ekan. Mana bular yotqizilsa ancha joy kengayadi. Mana gulustullar bor. Mana buni. Bu ham ochiladi bu tarafi ham. Lada brendi tushirilgan. Largus Cross. O'zi bor, o'zini nomi. Benzin bak. Hop. Endi ichini ko'ramiz salonda. Salonda ochamiz. Eshikda ichki ko'rinishi. Lekin Largus ichki eshigi ichki ko'rinish chiroyli ekan. Metallga svet qilingan, mana bu koja mi, bular plastmas. Mana eshik ochadigan qismi talonkasi joylashgan. Aqil joy bor narsa qo'yishga deb ko'ringanda chiroyli.
sidene keladigan bo'lsak, sidenalar oddiy materialdan qilingan, havo o'tadigan materialdan, koja emas. Mana bu sidenani qizdiradigan funksiyasi. Alda chut. Bor. Sidenani bemalol pas bilan ta'xil legrovka qilsa bo'ladi. Endi orqani ko'ramiz. Orqaga o'zgacha fason qilingan, liniya qilingan, plastmas, qora plastmas bu seriya rang. Bu ana koja, ana bu. Bular plastmas. Eshikni ochadigan, chiroyli qilingan kolonka va ushlaydigan mana bunday ekan. Mana ishlab tortiladi, yopiladi eshik. Bu yerda nima kam bo'lyapti? Sezdilaring, oynani ochgich, oynani tushiradigan yo'q. Endi qidiramiz. Mana salon. Biz o'sha narsani topib olaylik. Mana bu yerda yo'lishgan ekan. Mana o'ng taraf, chap taraf. Oynani tushirib ko'taradi. Mana o'zgacha stil qilingan. Ishlatilgan bu yerda. Mana bu 3 kishilik remontlar joylar. Tagida remontlar bor. Endi buni ochamiz bu tarafda. Qanday chiqamiz bu tarafga mana? Bunda narsasi bor. Tortamiz. Tushadi. Buni ham ko'tarsa bo'ladi, o'tib ketiladi. Mana bu 3-chi qator. Mana stakan qo'yiladigan joy. Hayla gulishtir qo'yilgan. Mana 2 kishi sig'adi bemalol. Qiynalmasdan joylashadi. Remontlar joyida. Xo'p, mana qay ham bakalashga qo'ysa bo'ladigan joy bor, u tarafida ham bor. Quyosh halol beryapti-da, sal ko'rsatishga. Keyin nima bor bu yerda? Svet bor. Keyin mana bu tarafda qanasi bor ekan. Joy. Nimadir qo'ysa bo'ladi. Sumka ham nimadir qo'ysa bo'ladi. Flash deydi, nima deydi? Shunaqa narsa. Xo'p, buni yopamiz. Endi oldiga o'tamiz, oldida. Bu ham xuddi shunaqa. Lekin mana bunaqa yo'q. Balki bu shu pozitsiyasida yo'qdir. Keyin balandroq pozitsiyalarda bo'lishi mumkin. Oynani surib ko'taradigan. Bu ham xuddi shunaqa. Endi imlamiz. Mashinadagi ko'raylik. Bu legrovkalar bo'ladi u tarafidan. Sidenani, mana bu sidenani qizdiradigan. Mana bu yerda qani oynani tushirib ko'taradigan. Bu blokirovka qiladigan ekan. Mana oynani tushirib ko'taradigan mana o'ng tomondagi bu chap tomon. Yo, bu o'ng, bu chap tomondagi. Oynani tushirib ko'taradi. Center zamok. Avarinka. Endi bundaqasiga ko'rsak, salonda torpedalar. Rol, oddiy rol. Gitaralar. Endi maqsa signallar bu yerda joylashgan ekan. Keyin mana bu man o'ynar kishida legrovka qiladi. Mana speedometer. Speedometer va taxometr va ko'rsatkichlar paneli. Deydim shunaqa. 200 ga tortar ekan. Magnitofon, audio sistemasi bor joyida. Keyin mana konsoner pechka bor bunda ham. Nimalar bor ekan yana? Menimcha, sigaret qizdiradigan anaqa stakan qo'ysa bo'ladi bunga ham. Mana bu yerda ham joy bor. Quyosh halol beryapti, yana aytaman. Keyin mana bu yerda Largus Cross yozilgan. Endi motorni ko'ramiz. Ana kapotni ochdik. Xo'p, motor 1.6 motor.
Xuddi Lada Vesta'ga o'xshagan motor. 106 ot kuchiga ega. O'rtacha rasxodi 8 litr ekan. Bu rasxod yaxshi taksiga ham ancha qulay bo'ladi. Shu mana shulardan iborat mashina. Menimcha hammasini, hamma joyini aytdim. Ha, buni narxiga keladigan bo'lsak, eng arzon pozitsiyasi 124 milliondan boshlanadi. 143 milliongacha bor. Har xilidan. Mana ko'rganlaring, mana shu mashina. Oilaviy o'yirishga yaxshi. Lekin taksiga ham yaxshi.